Mana shu mani hayotim, bolalar. Ana aytadiyu, ko'chada pista chaqib, aroq ichib, bekorchi yurgandan ko'ra mana shu yaxshi. Братан, братишка deysanlar, boshingga tushsa tashlab ketasanlar. Biza qanaqa bo'lishimizdan qat'iy nazar, bizani sodiq do'stlarimizni tashlab ketmaydi hech qachon, a? Haqiqiy madaniy hordiq mana shunaqa bo'ladi. Bular ham xursand, biza ham xursand. 10 ta bo'lsa, o'rni boshqa, Baxtiyor. To'g'ri, aka. Har bittasini o'zini xarakteri bor bularni. Har bittasiga индивидуально подходить qilish kerak. Man qoyil qoladiganim, bir kun, 2 kun kelolmay qolsa, xabar olgani kelsin, shunaqa xursandchilik bilan kutib.